Dasturimiz davom etadi. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Samarqandda voyaga yetmagan shaxs yo'lda ketayotgan keksa yoshdagi insonni hech qanday sababsiz tepgani aks etgan video tarqaldi. Ushbu xatti-harakatni amalga oshirgan yigit holatni tanishiga videoga oldirgan va ana shu videoni ijtimoiy tarmoqqa joylagan. Bu holat ko'plab muhokamalarni keltirib chiqarib, aksariyat internet foydalanuvchilarining g'azabiga sabab bo'ldi. Muxbirimiz hodisaning to'liq tafsilotlarini o'rgandi. Tomosha qilamiz. Yosh o'spirin otasi tengi, balki bobosi tengi bo'lgan insonning yuziga tepib, odamlar nafratiga uchradi. Kamiga u qilmishini tasvirga olib videosini tarqatgan. Tarbiyasizlik aks etgan tasvirlar salbiy muhokamalarga sabab bo'ldi. Ushbu holat yuzasidan Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor surishtiruv ishlari olib borildi. Ko'p o'tmay yigitcha qo'lga olindi. Ijtimoiy tarmoqlarda Samarqandda bir bolaning qarama-qarshi tomondan kelayotgan fuqaroni yuz qismiga oyog'i bilan tepib voqea joyidan yashiringanligi aks etgan video lavha tarqalib, keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Va aniqlanishicha ushbu holat 24-yanvar kuni soat 19:00 da Samarqand shahrining Qo'shchinor mahalla fuqarolar yig'ini hududida sodir etilganligi aniqlandi. Voyaga yetmagan fuqaro o'zining qarama-qarshi tomondan kelayotgan 1968-yilda tug'ilgan fuqaroni yuz qismiga oyog'i bilan tepib hodisa joyidan yashiringan va uni yonida turgan o'rtog'i ushbu holatni video tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlarga tarqatganligi aniqlandi. Voyaga yetmagan yigitcha nega bunda ishga qo'l urganini o'z og'zi bilan gapirib berdi. Men jo'ram bilan panetga borganimda bitta yoshi katta insonni ko'rdim. Ana shuni borib men tepdim oyog'im bilan. Men shu qilgan ishimga pishaymonman, boshqa qaytarmaydi. Biz yo'lda chiqdik, kompyuterga ketaydik. Shu o'rtog'im Akram menga aytibdi video ol deb. Men telefon olibman, shu bachadan so'rabman. Nega video olay deb. Bu menga aytibdi, keyin ko'rasan deb. Men video olibman. Shu kishini tepdi shu bacha. 5 kun o'tibdi, men Telegramga shu bachaga tarqatibman. Men yoshiga qildim. Unga qaysi ota, qaysi ona tarbiya berganki, otasidan ham yoshi katta insonga bunday hurmatsizlik ko'rsatdi. Bu mahalla ko'y qarindosh urug'lar va keng jamoatchilikni ham o'ylatadigan savol. Meni o'g'lim kechga chiqib, bitta yoshi katta odamni urgan ekan. Boshqa bunaqa bo'lmaydi, kechiringlar, ota-onalar bolalaringizga yaxshi qaranglar. Men ham yaxshi qaramadim, kechiringlar. O'g'lim 45-chi maktabda 8-chi sinfda o'qiydi. Bilmadim, bolalik qildimi, maqtanchilik qildimi? Uzr so'rayman shu ish qilganligi uchun. Ota-onalar bola tarbiyasi bilan ko'proq shug'ullaninglar. Men salgina beparvolik qildim, otasi ishdaman. Salgina beparvolik qildim bolani tarbiyasiga. Sizlardan iltimos, aynan o'g'il bolaga ham, qiz bolaga ham ko'proq shug'ullaninglar. Qo'liga telefon bermanglar. Jo'ra bozlik, do'kona bozlik qilsa qo'ymanglar. Manday mana bu kunlarga tushmaysizlar. Ahmoqona ishi bilan tanilgan yigitcha endi afsus qilmoqda. Sud zalida u o'z pushaymonligini bildirdi. So'nggi pushaymon o'zingga dushman. Endi u ming afsus chekmasin, g'isht qolipdan ko'chdi. Ikki nafar voyaga yetmagan shaxslarning ota-onalariga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Voyaga yetmagan shaxslarni o'zlariga nisbatan esa respublika o'g'il bolalar ta'lim-tarbiya muassasasiga joylashtirishlik uchun jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudiga iltimosnoma kiritildi. Hozirda ular vaqtinchalik saqlash uchun Samarqand viloyatidagi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga joylashtirildi. Har bir inson uchun hayotning o'zi katta maktab. Unda yaxshi o'qiganlar va o'qiganlarning oshig'i olchi. Hayot maktabida yaxshilik yo'lini tutganlar yo'ldan adashmaydi. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.